va osudalik. Xotirjamlikni faqatgina notinch joyda, qo'rquv iskanjasida, xavotirda yashab ko'rgan kishigina chuqur anglaydi va qadrlaydi. Bilimga, o'qishga, erkinlikka intilish har bir insonning maqsadi va orzusidir. Assalomu alaykum, hurmatli aziz kitobxonlar. Bugun sizlar bilan pokistonlik Malala Yusufzoyning Men Malalaman kitobi haqida qisqacha ma'lumot berishga harakat qilaman. Pokistonga o'rnashib olgan toliblarga tik boqib, qizlarni ta'lim olishiga ruxsat berilishini talab qilgan Malala Yusufzoy 1997-yilning yozida Pokistonning Swat vodiysida yashovchi muallim Ziyoviddin Yusufzoy va uy bekasi Torbikayning oilasida dunyoga keladi. Maktab ochish va ilm fan ravnaqi uchun jon kuydiruvchi kam sonli insonlardan bo'lgan otasi Afg'oniston qahramoni Mayvandlik Malala sharafiga qiziga Malala deb ism qo'yadi. Garchi qayg'uga botgan degani ma'noni anglatsa-da, yozuvchining ushbu asari avtobiografik harakatga ega bo'lib, asarni o'qir ekansiz, ushbu jamiyatda sodir bo'layotgan o'zgarishlarga o'z fikringizni bildirmay qolmaysiz. Avval asar ijtimoiy ruhda yozilgan bo'lib, islom niqobi ostida jang qilayotgan talibonlar harakatlari to'laqonli tasvirlanadi. Men yarim tunda yaratilgan mamlakatda tug'ilgandekman. O'lim yoqasiga kelib qolganim taxminan peshin vaqtiga to'g'ri keladi, deya boshlanadi asar muqaddimasida. Malala intervyularining birida esa men bu kitobdan adolatsizlikka duch kelgan, biroq ming afsuslar bo'lsa-ki, sukut saqlashga majbur bo'lgan barcha qizlarga bag'ishlayman. Ushbu kitob 2013-yilda yozilgan bo'lib, 23 besh burchak ostidagi loyihasi doirasida ilk bor o'zbek tiliga tarjima qilingan. Muallif ayol qizlar haq-huquqlari uchun kurashishda yuzaga kelgan qiyinchiliklarni, qizlarni maktabga borishini qo'llab-quvvatlash ortida o'zi duch kelgan tazyiq va tahdidlar haqidagi avtobiografik qissadir. Malala o'z shaxsiy fikriga ega qizlarni ham ilm olishga o'g'il bolalardek to'liq haqqi borligini bot-bot takrorlashdan charchamaydigan qiz. Afsuski, u talibonlar tomonidan 14 yoshda ayni shu uxlatayotgan jamiyatni uyg'otish uchun qilgan harakatlari tufayli otib tashlanadi. Ammo Alloh Malalaning hayotini saqlab qoladi. Malala Yusufzoy 11 yoshida internetda o'z blogini yurita boshlagandan so'ng mashhur bo'lib ketadi. Ta'lim himoyachisi hisoblangan Malala 2014-yil 17 yoshda Taliban tomonidan uyushtirilgan yana bir suiqasdda omon qoladi. Uchta o'qdan tirik qolgan Malala ta'limining muhimligi haqida gapirishda davom etaveradi. Malala nafaqat 15 yoshida o'z jamg'armasini ochishga muvaffaq bo'ldi. 2014-yilda tinchlik mukofotini olgan eng yosh Nobel mukofoti sovrindori bo'ldi. Ushbu mukofot bolalar va yoshlar zulmiga qarshi kurashish hamda bolalarning ta'lim olish huquqlari uchun berilgan edi. Malala 2013-yilda Birlashgan Millatlar Tashkilotida nutq so'zladi. Ushbu nutqida quyidagi gaplarni aytib o'tdi. Ekstremistlar kitob va qalamdan oldin ham qo'rqishgan, hozir ham qo'rqishadi. Ta'limning kuchi ularni tahlikaga soladi. Ular ayollardan qo'rqishadi. Kelinglar, kitob va qalamimizni olaylik. Ular bizning eng kuchli qurolimizdir. 2013-yilda faol Malala Fond inson huquqlari tashkilotiga asos solgan. Ushbu jamg'armaning maqsadi dunyodagi har bir qizga 12 yil davomida maktabga borish imkoniyatini berishdir. Malala ko'plab yoshlarga o'rnak bo'ladi degan umiddaman. Men Malalaman kitobini iste'dodli tarjimon Ahror Sharif tomonidan o'zbek tiliga tarjima qilingan. Hurmatli kitobxonlar, sizlarga ham Malala Yusufzoyning Men Malalaman kitobini o'qishni tavsiya etaman. Ushbu kitob sizga ham manzur bo'ladi degan umiddaman.